Assalomu alaykum. Biz hozir piyoz ekilgan maydondamiz. Maydon mana shu yerdan mana to'g'rimizda uy bor. Uygacha uzunligi 561 metr. Mana shu uydan oldindagi uzun uy bor. O'ng qo'l tarafdagi. O'sha uygacha 188 metr. Maydonning hajmi 10 gektar. Maydonimizda piyoz ekilgan. Piyoz ikki bosqichda ekilgan. Birinchi bosqichda piyozlarni ko'chat orqali ekishgan, holati yaxshi hozirgi kunda. Ikkinchi bosqichda ekilgan qismi urug'dan ekilgan, u ham unib chiqqan, holati yaxshi. Ushbu loyiha Mikrokredit bank Chiroqchi bank xizmatlar markazi hamkorligida Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Mirzo-Turk mahalla 1647-sonli konturda amalga oshirilmoqda. Bu yerda piyoz ekilgan, maydon umumiy hajmi 10 gektar. Bu yerdagi ekinlar zamonaviy usullar bilan parvarishlanmoqda. Hozirda ekinlar holati yaxshi. Ekinlarni yetishtirish 100 kun davom etadi. Yetishtirish jarayonida sug'oriladi, tabiiy va mineral o'g'itlar bilan oziqlantiriladi. Ushbu loyihaga 16 ta dehqon xo'jaliklari biriktirilgan. Har bir dehqon xo'jaliklariga o'rtacha 0,62 gektardan yer maydonlari to'g'ri keladi. Loyihani samarali amalga oshirish uchun lider tadbirkor Brend Brilliant Omad MChJ biriktirilgan. Ushbu loyiha bo'yicha har bir gektardan 35 tonna, jami 350 tonna hosil olish rejalashtirilgan. Mazkur ekin yig'ishtirib olingandan so'ng ikkinchi ekinga ham yuqori daromadli ekin turini ekish orqali yer egalarining daromadlari yanada oshirib boriladi.